Assalomu alaykum. Xo'sh. Mana bir necha kunlar davomida Sublime Text'da o'zimiz uchun sozlash, uni imkoniyatini yanada kengaytirish, uni ishda ishlashiga samaradorlikni oshirish bo'yicha bir qancha videolarimizni tugatib yozib bo'ldik. Mana hozirni o'zida bugun xo'sh 8-yanvar ekan, soat 3:16 tongi eng oxirgi videomiz Advanced New File paketidan foydalanish videosi YouTube'ga joylab bo'lindi. Xo'sh, endi qiladigan ishlarimiz xudo xolasa birani moverga joylaymiz. Undan keyin umuman o'zim ishlatadiganim, o'zimga tanish bo'lgan deyarli adashmasam hamma paketlar bo'yicha video qila oladik. Endi biron bir til bo'yicha JavaScriptni, PHP, Python yoki boshqa o'zingizlar bilgan paketlar bo'yicha biron bir video tuzilish kerak bo'lsa, takliflar bilan takliflaringizni izohlarda qoldirsanglar, ular bilan ham xudo xolasa ular haqida ham videolar olishga harakat qilamiz. Xo'sh, umuman olganda bu qo'shimcha videodan oldingi bir tugallovchi videoni o'rnini bosuvchi video bo'lib qolsin deb niyat qilgan edim. Xo'sh. Demak, bu mini o'quv kursimizda bir qancha nozik tomonlarini o'rganib oldinglar Sublime Text'da va buni kundalik dastur yozish yoki sayt tuzish ishlaringizda ishlatasizlar degan umiddaman. O'zi buni tarixi qanday bo'lgandi bu narsani tuzilishini? Adashmasam yozdami? Bahorda bo'lishi ham mumkin. Mayoq o'z domenini olish bilan birga sublimetext.uz domenini ham aynan sotib olgandim. O'zi boshida aynan sublimetext'ga bundan-da chuqurroq kirishib, har bittasini ko'proq detal bilan ko'rsatib berilgan bir premium kurs yo'lga qo'ymoqchi edim. Uni deylik onlayn to'lovli qilinadigan qilib va uni yordamida deylik qaysidir joygacha qismi tekin bo'ladigan bo'lsa premium ko'rinishda bir nechta loyihani birga qilish niyati bor edi. Uni o'zim xuddi Westboss degan instruktorlar Sublime Text bo'yicha kursga o'xshatib alohida o'zi uchun sayt qilish, alohida o'zini ichida videodan ko'radigan qismini qilish, profillar qilish niyati bor edi. Endi mana ko'rib turibmiz, unisi nasib qilmagan ekan. Shu holatda nima deydi, ommaga to'g'ri ochiq beradigan holatda chiqarish. Buni ham bir sabab bo'ldi. Oldingi guruhlardagi o'quvchilarimizdan taklif bo'lgan edi. Aynan shu Sublime Text ishlatgan narsalarimizni videolarini tayyorlashi. Xo'p, shu turtki bo'lib bu videolar turkumini yozib chiqdik. Ozmi ko'pmi sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Xo'sh, kanalimizda yana bundan tashqari boshqa videolar ham bor. Ko'rgan bo'lishinglar ham mumkin, agar ko'rmagan bo'lsanglar tavsiya qilamiz. Xo'sh, xudo xolasa fevraldan oldingi holatdagi ko'rinishda videoda qo'yish mo'ljal qilib turamiz, nasib qilsa. Xudo xolasa kanalimizda yana jQuery asosidagi kutubxonalar bilan ishlash, Gulp.js, Git bilan ishlash bo'yicha video darslar qo'yiladi, nasib qilsa. Va FrontLoops va FreeCodeCamp bo'yicha videolar qo'yib borishni reja qilamiz. Xo'sh, videolarimiz yoqqan bo'lsa like bosib ishdan chiqmasin. Odamlar charchabdi, premiyalar yoqyapti. Kanalimizga obuna bo'lasizlar degan umiddaman. Telegramdagi kanallarni ham yaqinlarga, "Oy, mana bu kanal bor ekan, o'zbek tilida o'rgatilar ekan, mana kirib ko'r" deydigan bo'lsanglar juda xursand bo'lamiz. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar.